Mazkur video podcast Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekistondagi axborot markazi tomonidan tayyorlangan. BMTning Toshkentdagi axborot markazi tashkilotning boshqa idoralari, ko'ngillilar hamda taraqqiyot dasturi bilan birgalikda 1 yil davom etadigan butkul yangi asosiy rejalar mavsumini boshladi. 2011-yilning 9-sentyabr kuni BMTning Toshkentdagi vakolatxonasida o'tkazilgan mavsum ochilishiga bag'ishlangan tadbirda jurnalistlar, oliy o'quv yurtlari talabalari, BMT faoliyatining turli sohalariga ixtisoslashgan ekspertlar ishtirok etdi. Tadbir BMTning O'zbekistonda va butun dunyoda olib borayotgan faoliyatiga bag'ishlangan to'liq taqdimoti bilan boshlandi. Yoshlar va taraqqiyot taqdimotining asosiy mavzusi bo'ldi. Yig'ilganlarda ayniqsa 1000 yillik taraqqiyot maqsadlari va BMT taraqqiyot dasturining yoshlar bilan bog'liq loyihalari alohida qiziqish uyg'otdi. Qizg'in bahslarga sabab bo'lgan mavzulardan biri yoshlarda global muammolarni tushunish darajasining o'sishi va ularning ijtimoiy masalalarni hal qilishda BMTning tutgan o'rni haqida bo'ldi. BMT taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi vakili Laylo Fotih ishtirokchilarga tashkilotning O'zbekistondagi faoliyatiga tegishli yangiliklar haqida batafsil ma'lumot berarkan, BMT taraqqiyot dasturi O'zbekiston hukumati, fuqarolik jamiyati va xalqini astoydil qo'llab-quvvatlab ijtimoiy o'tish davrida uchraydigan ko'plab muammolarni yechishda ularga ko'maklashib kelmoqda. Shuningdek, BMT taraqqiyot dasturi mamlakatdagi iqtisodiy, ijtimoiy islohotlarni amalga oshirishda zarur bo'ladigan bilim, tajriba va zaxiralarni egallashda ham ko'maklashmoqda. Biz va bizning hamkorlarimiz mamlakat hayotining barcha sohalarida ish olib boramiz. Bundan tashqari, yoshlarning qiziqishlari va rivojlanishiga e'tibor qaratamiz, deya ta'kidladi. Shu kunning o'zida axborot markazi BMT bosh kotibining bir kuniga bag'ishlangan qisqa hujjatli filmni namoyish etdi. Film ishtirokchilarida katta taassurot qoldirdi. BMT global modeli dasturini taqdim etgan O'tkirbek Tajimovning chiqishi uning asosiy voqeasi bo'ldi. U endilikda o'zbekistonlik yoshlar o'zlarini BMT elchisi deb his qilishlari va dolzarb muammolarni xalqaro darajaga olib chiqishlari uchun imkoniyat paydo bo'lganini aytib o'tdi. Ayniqsa O'tkirbek qo'mita boshlig'i sifatida Kuala-Lumpurda o'tkazilgan BMT global modeliga bag'ishlangan konferensiyaga borgani haqida so'zlab berganida ishtirokchi talabalar uni olqishlar va savollarga ko'mib tashlandi. Mavsum boshlandi. Maqsadlar aniq. Bu rejalar qay darajada amalga oshishi ko'p jihatdan o'zbekistonlik yoshlarga bog'liq. Shubhasiz, yosh avlod global muammolarni hal qilishda o'z ovoziga ega bo'lishi va kelajakni aniq ko'ra bilishi kerak. Buning uchun esa mamlakatda barcha zarur sharoitlar yaratilgan. Batafsil ma'lumot www.un.uz saytida, Facebookda esa Unique Tashkent.